Yol şoşma şoşarlık ve etiborsizlikni keçirmaydı. Yol harakati qoidalarga bo'ysunmaslik esa albatta salbiy oqibatlarga olib keladi. Kamida jarimaga tortiladi. Surxondaryo viloyatida yuzaga kelgan yo'l transport hodisasi ham ayanchli tarzda yakun topgan. Uning oqibatida 2 nafar shaxs hayotdan bevaqt ko'z yumgani aytilyapti. Voqea joyida tan jarohati olgan fuqarolarimizga tuman tez tibbiy markaziga joylashtirildi. Yol transport hodisasi sodir etilgan joyga kelib o'rganganimizda 1594-kilometrimizda radar moslamasi, ya'ni tezlikni pasaytiruvchi radar moslamasi o'rnatilgan bo'lib, ushbu radar moslamasidan 1 kilometr o'tgandan keyin ushbu yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti. Yo'lning kengligi yo'lga keladigan bo'lsa, yo'lning kengligi 13 metrni tashkil qiladi. Yo'l ajratuvchi yo'l chiziqlari bilan chizilgan, yetarlicha yo'l belgilarimiz mavjud. Ushbu yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga sabab haydovchini shoshma-shosharligi oqibatida hamda tezligini oshirishi oqibatida noto'g'ri quvib o'tib, ushbu yo'l transport hodisasini sodir etyapti. Hodisa oqibatida afsuski 2 nafar fuqaro bevaqt bu yorug' olamni tark etdi. Yo'lovchilar esa tan jarohati bilan shifoxonaga yotqizilgan. Abror Mamarahimov, Azimbek Rahmatullayev, Ovoz informatsion dasturi uchun Surxondaryo.